ki, yiyişke hem, avukatlanışke hem, hiç narsaga pul qolmadi. Xotin bolachaqa haydab soldi, yiyişke, kiyinishke, pul topmaysan deb haydab soldi. Shu nima qilishni bilmay o'tiribman. Boshim qotgan aka. Yaxshi ishlab. Rahmat. Rahmat. Bu yaxshiligini hech qachon unutmayman. Hech qachon unutmayman, rahmat. Qolaman, bitta narsaga qoyil qolaman-da. 3-chi marta qarzimni so'rab kelyapman. Qanaqa bunaqa pul olishni istasansan? Rahmat. Ertaga boshqa payt kelaman, qilib qo'ygan pulimni iltimos qilaman, xo'pmi? Ertaga kelaman. Xo'p, bo'ladi.